Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 29 sentyabr 2022 yil kechki reysimiz Toshkentdan Primoy Moskvaga yo'lga chiqdi. Avtobus stansiyalari televizorlarimiz bor. Kondisioner, zaryadchik. Kondisioner ishlayaptimi? Kondisioner bor ekan. Ishlayapti. Zaryadchik bor ekanmi zaryadchigi? Bormi zaryadchiklar? Hurmatli vatandoshlar, mana bugun 29 sentyabr 2022 yil. Yo'lga chiqdi, kechki reysimiz. Ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishlaring mumkin.